Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun 2025-yil 17 may, haftaning shanba kunidagi zavodimizda holatlari. Bugun mana pishgan g'ishtlarimizni tayyorini so'raganlar uchun tayyor holatga keltirilgani 10 mingtali mashinamizga yuklanyapti. Bu g'ishtlarimiz 10 mingtali mashina Farg'ona viloyati Rishton tumaniga ketyapti. Ko'rib o'tganlaringdek, ranglari nihoyatda zo'r, chiroyli, атласный holatda sariq, ko'pchilik istaganday. Eslatib o'tamiz, zavod egalaridan texnika, zavodimiz o'zimizdan. Vodiy bo'ylab eng arzon narxlarda yetkazib beryapmiz. Ko'pchilikda g'ishti narxlari hozirgi kunda 900 so'm, bizda esa o'zimizdan bo'lgani uchun 850 so'mdan qilib qo'yganmiz. Mana ko'rib o'tganlaringdek, ikkita xumdonimiz bor, ikkita zavodimiz ham bor. Bir kunda 60 ming, 70 mingtagadir g'isht yetkazib beramiz. Yetkazib berishdan, xudo xohlasa, inshaalloh muammo bo'lgani yo'q. Очередь lar kam, xudo xohlasa, 1-2 kunda yetib boraveradi g'ishtlarimiz заказ qilingandan keyin. Hozir yaqindan ko'rsatib o'tamiz g'ishtlarimizni. Ko'pchilik shu sho'rini so'raganlar uchun sho'ri uzil kesil chiqqani yo'q, bo'linmasligiga, sanoiga garantiyalari bor. Sifatlarini hozir yaqindan ko'rsatib o'tamiz, yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Hozirgi yuklanib turgan joy, ko'rib o'tganlaringni, mana uzoqdan tashlansa ham uzil kesil singani yo'q. G'ishtlarimiz nihoyatda mustahkam. Kimga shunday g'ishtlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz. Bu ikkinchi xumdonimizdan yuklanib turgan g'ishtlarimiz Namangan viloyati Afsona bog'ini oldiga ketyapti. Bu g'ishtlarimiz esa Farg'ona viloyati Rishton tumaniga ketyapti. Yana ikkita mashinamiz chiqib ketgan. U g'ishtlarimiz bittasi Andijon viloyatiga, bittasi Farg'ona viloyati Quva tumaniga ketgan. Batafsil ma'lumot olish uchun pastdagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Vodiy bo'ylab kelishilgan narxlarda yetkazib beramiz.